Tor sohasida man nima desam dovrab boqadigan, mening gapimni tutib olib o'zining filmini boshlaydigan talva, qisoskor, sarang, ishchamon, qizil ko'zli paydo bo'lib qolibdi, do'stlar. Endi man maygonikini tutib boqsam yo'g'anmi, kichikmi, mushunikin bir silab baqa deydiganlar paydo bo'lib qolibdi. Ey, qo'sqonni kang tutsanglar, joni sizninki. Bu bozor hammamizniki. Meningkim bozorim, sizninkim bozoringlar, hammamizniki bozor. Shunga hammamiz o'zimizning ishini o'zimiz yaxshilab qilib mangsak, tijoratimiz yaxshi bo'ldi. Pulinglar kam bo'lsa, jininglar boqolmagan bo'lsanglar, kelinglar. Kelsanglar, man yordam qilaman, do'stlar. Shunga bugun shu mashina so'zlashdan burun ko'pchilik ozroq so'zlab qo'ydim. To'g'ri tushunasizlar, do'stlar. Bugunmi bir turkum bas muvofiq deb qargan mashinalarni do'stlar tavsiya qilyapman. Shapoq naqida demayman. Uni desam yana shapoq naqida ekansizlar. Azammi demayman. Qolg'ini do'stlar o'zinglar inkos rayonida bir inkos yozib boqsanglar, bos yulduz belgisini saqlab olib, man film chiqayotgandan keyin, do'stlar, bos bizning ajrimizga bir yuraklarni davomli oymay berib, bir yaxshi bir qo'llab qo'ysanglar, kundim shunda do'stlarninki nazariga yaxshi bo'lgan avtomobillarni sizlarga davomli tavsiya qilsam. Unda boshdan oyoq ko'ringlar, a'zam muvofiqlarni texmi aql qo'yib qo'yamiz. Diqqat qilib ko'ringlar, do'stlar. Cho'qim sizlar olmoqchi bo'lgan mashinalar chiqib qoladi. Unda men boshdan oyoq so'zlay. Tajungninki Tuang Sambaling 2018 10 oyninki 204 birinchi qo'l zavodlar 7 kishilik xod barmoq to'nglik olisi musofasi 122 ming, bahasi 125 ming. 125 mingga 2018 ning xallandasi ololmaysiz ekan. Ma Sambaling 7 kishilik Tuangni haydab ketolasiz, do'stlar. Kelishim bor, yana aytaveramiz. Unda davomli diqqat qilib ko'ringlar, do'stlar. Toyota'ningki Lexus tokma yorlash 2020 birinchi oyninki ES Sambay H 2.5 il musofa 85 ming, zidon xod barmoq to'ngli xurmurundoq eng olisi ma tokma yorlash mashina bahasi 215 ming. Kelishim bor, kelsanglar bahoda kelishimiz. Shu mashina deganda shu kelishib deyishib oladigan narsa. Bizmi o'zimiz degan baho sotolmaymiz, sizlar ham o'zinglar degan bahoda ololmaysizlar. Shu biz yonimiz, sizlar deysizlar, qatimiz tushimiz, shunday kelishib oladigan narsa, ha, do'stlar. Xallanda ma 3 5 xallanda 2010 yil 7 oyning 7 kishilik zidon xod xurum o'rindiq qiz deydigan eng oliy nusxasi musofasi 152 ming, bahasi 48 ming yuan. Mausi Shotelung 2015 yil 2 oyninki 1.6 yil avtomat xod qo'l xod tavxon xurum o'rindiq ma oila mashinasi 600 ming bof yo'lg'in emasa, birinchi qo'l mashina musofasi 150 ming, bahasi 21 ming yuan. Nissan Shalka 2021 yil 6 oyninki 2.0 yil avtomat xod barmoq to'nglik olisi birinchi qo'l zavsir musofasi 48 ming, bahasi 90 ming yuan, do'stlar. Dajungninki Tango 2018 yil 11 oyninki 1.4 avtomat xod to'nglik tavxon xurum o'rindiq arbali nusxasi birinchi qo'l musofasi 89 ming, bahasi 63 ming yuan. Toyota'ninki BZ4 sap tokliq 2023 birinchi oyninki birinchi qo'l zavsir avtomat xod barmoq to'nglik olisi maos 615 kilometr shuxon yetilgan, do'stlar, musofasi 45 ming, bahasi 118 ming. Honda'ning CR-V 2016 yil 3 oyning 2.4 yil zidon xod barmoq to'nglik 4 chaq tortilgan nusxasi birinchi qo'l zavsir mashina musofasi 130 ming, bahasi 74 ming yuan. Honda Civic 2018 yil 3 oyninki 1.5 motor va avtomat xod barmoq xrom o'rindiq to'nglik chiqidi birinchi qo'l musofasi 132 ming, bahasi 65 ming yuan. Nissan Shalka 2021 yili 1 oyninki 2.0 yil zidon xod barmoq to'nglik birinchi qo'l mashina musofasi 42 ming, bahasi 84 ming. Mushuma Shalkaninki mush oliy saplimlik nusxasi, do'stlar. Kia Kisan 2016 yil 7 oyning 1.6 yil qo'l xod to'nglik xrom o'rindiq tavxon chiqidi birinchi qo'l musofasi 120 ming, bahasi 29 ming yuan. Shanday Langdong 2013 yili 1 oyninki 1.6 yil qo'l xod barmoq to'nglik tavxon birinchi qo'l mashina musofasi 140 ming, bahasi 22 ming yuan. Mausi Chang'anninki S35 2015 yil 6 oyning 1.6 yil motor va qo'l xod ochiq tavxon to'nglik birinchi qo'l mashina musofasi 58 ming, bahasi 21 ming yuan. Shanday Langdong 2017 yil 9 oyninki 1.6 yil avtomat xod barmoq to'nglik tavxon chiqdi. Birinchi qo'l musofasi 105 ming, bahasi 39 ming yuan. Yan tavsiya qilaman, Dajung Tango 2022 yil 11 oyning 1.4 motor va avtomat xod barmoq to'nglik xurum o'rindiq. Tangoniki oliy saplimniki birinchi qo'l zavsir musofasi 42 ming, bahasi 85 ming. Nissan Tida 2014 yil 1 oyninki 1.6 yil motor saplaylik avtomat xod barmoq chiqadigan oliy saplimniki musofasi 130 ming, bahasi 29 ming. Honda City 2014 yil 1 oyning 1.5 yil motor va qo'l xod Cityning odatdagi nusxasi. Birinchi qo'l avtomobil, musofasi 131 ming, bahasi 20 ming. Mana bu avtomobillarni, do'stlar, tavsiya qilib o'tdim. Yiqib qolsa, texim ko'p uchur bilan sizlarni ta'minlaymiz. Bizga ayrim uchur qilsanglar, mashinaning texim tafsiliy ahvoli bilan sizlarni tanishtiramiz, do'stlar. Baho muqim baho emas. Kelsanglar, yana e'tibor beramiz. Mashina deganni siz deyishib, biz deyishib, andan keyin ko'rib naq maydonda. Yarag'andan keyin andan keyin ilm setim qiladigan narsa, do'stlar. Biz shu film yo'llab chiqaryapmiz. Suratlam emas, eng muhimi shu naq maydonga kelib o'zingiz ko'rib, o'zingiz his qilib, mashinalarimizninki haqiqiy o'zingiz yoqqandan keyin baho jihati kelishib, bosib tashkirib, masala chiqmagandan keyin siz xotirjam bo'lib, men xotirjam bo'lib aytishingizni umid qilaman. Agarchi buni mashinalar sizlarning oldiga mashinalarning ichida bo'lmay qolib qolsa, bozorimizda 1,5 ming, 2000 yaqin avtomobil bor. Har qanday ikkinchi qo'l avtomobil ehtiyojingizni chiqa olamiz. Azni desang azni, qiymati desang qiymati, har xil rangda, har xil saplamada, har xil markadagi avtomobillarniki soni, sifat jihatda sizlarning ehtiyojinglarni qandira oladi, do'stlar. Uning ustiga mashina ilm setim, avtomobil nomini o'tkash, bank qarzi, tashkirish, asrash, mush kasbning hammasi yurishlashgan bo'lib, mush qisqa vaqt ichida yaxshi sifatli avtomobil olishingizga biz va bozordagi barliq mashinachilar kapolat qila olamiz. Shunga ikkinchi qo'l avtomobil olmoqchi bo'lgan do'stlar har vaqt bozorimizga kelib avtomobil sotib olishinglarni, avtomobil to'g'riliq har qanday masala solmoqchi bo'lgan do'stlar bozorimizga kelishinglarni, turli kasblarni bajarishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Biz bozorda sizlarni saqlaymiz, do'stlar. Ko'rib, rahmat. Xayr xo'sh.